Bemorimiz o'zlari yurib, oyoqda harakatlari yaxshi. Kelgan holatda aravada kelishgan. Yurolmasdi. Yurishga mayli, qo'llarini ko'tarishgan qiynalardi, qo'lini ham ko'tarolmasdi tepaga. Oyog'ini ham harakati ancha cheklangan edi. Assalomu alaykum opa. Assalomu alaykum. Bularni hozir yurishlari ancha yaxshi ko'rdik. Birinchi kelgandagi holatga nisbatan juda ham yaxshi. O'zingiz ham gapirib bersangiz, oldingi holatini va hozirgi holatini solishtirib, oldin qanaqa edi, hozir qanaqa, o'zgarishlar qanday, shular haqida bizni kuzatib borayotganlarga batafsil ma'lumotlar bersangiz. Men qozoqcha aytaman, Qozog'istondan. Mayli, qozoqcha so'ylayvering. Qozog'istondan keldik bizlar. 8-8-imiz kechki keldik, o'rinda dayinda qo'ygan, 9-dan boshlab уже yem jirdi. Yem jirib, shubdan jasalgan darilarni berib jatir barligi. Qo'li qizimning qo'li ko'tarildi birinchi kundan qo'li ko'tarildi. Bir ko'tara olmaydin. Shukr, shukr, Allohga shukr. Kichkina so'ziga durustab kelyapti, tamomi so'ylovi, razgovorniy rech. Jaxsar kelyapti, oyog'i tuzi ko'tarildi. Shukrimiz, jaxsimiz, rahmat aytamiz. Kursona, mana. Ne dedi? Персоналдарға, медсестерге, медсестраларға, доктор Жалиловке особенно, Фируза ханымға үлкен рахмет айтамыз. Рахмет сізге хам, холатлары анча яхшы, гапырышлары ем яхшы, гапырып қопты анча. Dastlab birinchi kelganda men o'zim kutib olgandim sizlarni. Gapirishga ham, harakat qilishga ham, hatto qo'llarini harakati ham juda ham cheklangan edi. Qiynalardi, qo'lini qimirlatishga ham, gapirishga ham juda ham qiynalardi, deyarli gapirmasdi ham. Hozir esa juda ham chiroyli gapirib, harakatlari yaxshi. Masalan, o'zlari yurib keldilar mana ikki. O'zi bemalol oyoqda tik turib yuryapti. O'zgarishlar yaxshi. Yaxshi. Sizlarga sog'liq tilaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yurtsa shoydan keyin tag'da kelamiz deb o'tiramiz. O'zi kimdan eshitib kelgandinglar bu yerga? Instagram. Instagramda ko'rib kelgansiz. Sama нашла в Инстаграме. Жалила, но не верила. Не верила она. Но младшая моя сестра, младшая дочь нашла вот это, сказала нам Жалилова, доктор Жалилова. Но мы не поверили и даже не смотрели. Потом она сама Инстаграм посмотрела и нашла вот мама. Demak, boshida ishonmagansizlar, unchalik не верили. Она не верила. Hozir lekin holat zo'r. Natija yaxshi. Bu birinchi kelishdagi holat, albatta birinchi kelishda bunday natijaga erishish deyarli kam uchraydi. Siz hozir holatingiz ancha yaxshi. Ikkinchi, uchinchi marta kelganda ba'zilar 20 martalab ham keladi natija olish uchun. Lekin yaxshi natijalar oladi sekin-sekinlik bilan. Lekin opamizni holati birinchi kelishga nisbatan juda ham yaxshi. Umid qilamizki, keyingi safar kelganinglarda o'zlari bemalol yurib, sanatoriyamizga chiqib, u yerda aylanib kelishadi. Sanatoriyamizda ham havosi ham, tabiati ham juda ham go'zal. U yerga chiqib, aylanib, ertalablari yurishlik uchun juda ham qulay sharoitlar, qulay tabiat. Umid qilamizki, keyingi safar kelganda o'zingiz bemalol hech kimning yordamisiz, mustaqil yurib kelasiz deb umid qilamiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling.